Assalomu alaykum, obunachilar. Ishi ko'rib turgan chotkilaringiz bugun sotiladi. Bir emas, 4 dona. Bugungi число ni aytadigan bo'lsak, 2026-yil 26 fevral. Xo'sh, esa qani tanishtirib o'tamiz. Ishi ko'rib turgan birinchi chotkimiz qizil цвет dagi. Ajoyib turibdi, ishlab kelib. Güzel ishlagani shu sezonda dedilar. Ishini narxini buni 8 million dedilar. Kelishib beraman dedilar qaytib. Xo'sh, ikkinchisi bu sholi sezonda bir oy ishlab qoldi dedilar. Toza umuman, абсолютно dedilar. Kelib ko'rib olishlari mumkin dedilar. O'zlaringiz kelib, yoqib ko'rib olaverasizlar. Buni narxini 11 million dedilar. £11 million dedilar. O qizili 8, ya bu ko'k цвет imiz endi 11 million. Kelib ish qilib yoqasizlar, ko'rasizlar, ishlatasizlardan kelishib olaverasizlar. Bu yana ikki donasi bor. Bu yana ikkisi ham bolam ishlab turibdi dedilar. Yoqib ko'rib, yana kelsangizlar ishlatib ko'rib olaverasizlar. Yana bu o'roqini olib ketdilar. Bularni narxini, короче, kelasizlar, ko'rasizlar, kelishadilar. Ishlab turgan narsa, to'rttasi ham ishlab turgan narsa dedilar. Garant hammasini dedilar yana. Ha. To'rttasi ham yana, короче, ana ikkisini narxini aytdik, bu ikkisini narxini to'g'rini o'zingiz kelib savdolashib olaverasizlar. Yoqqan bo'lsa bir like bosib, obuna bo'lib, aka ukalarga yorib qo'ysangizlar biz xursand bo'lar edik. Telefon nomerlari ekranda yozib qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib, bog'lanib, aloqaga chiqib, gaplashib olishingiz mumkin. Olganlarga nasib etsin. Deymiz, sog' bo'ling, omon bo'ling.